Assalomu alaykum. Yurtimizda hamda xorijda ro'y berayotgan yangiliklar bilan tanishtirib, efirda xabarlar axborot dasturi studiyada Majnun Ulug'bek qizi. Avval bugun yangiliklardan qisqacha. 1-yildan boshlab kam ta'minlangan oila farzandlarining yordam puli yuqorilaydi. Qorasuvda 3 fuqaroning yerini 150 kishi talashmoqda. Bu aeroportda dunyosi bo'lib ishlamaydi. Sevishi qayta-qaytalanayotsa, Otsadır Aile Hükümeti'nin yani göster gistirmeyi birgileşip özüre. Yenge oku yılıdan başla bollarını mektep geçe tavırlaş dasturu Toriyi 80 saatki kopayadı. Yol borun alpağında biz buna Batken oblasında Leylek rayonundan başlap bugün ben Batken rayonunda tör otağız. Birinchi yildan boshlab kam ta'minlangan oila farzandlarining yordam puli ko'tariladi. Ijtimoiy rivojlantirish ministrligi iyul oyida yordam pulini 15% ko'taradi. Bu haqda idoraning matbuot xizmatidan xabar qilishdi. Davlat tomonidan yordam puli 3 yoshgacha bo'lganlar uchun 705 so'mdan, undan yuqori yoshdagilar esa oila a'zolarining soniga qarab ajratilgan edi. Yordam puli 15% ko'tarilsa, unga yana 105 so'm qo'shiladi. Atajurt fraksiyasining lideri qaytadan almashdi. Bugun Atajurtning deputatlari majlisda ko'pchilik ovoz bilan Dastan Jumabekovni fraksiya rahbari etib saylashdi. Bu vaqtgacha fraksiyada Jildiz Yo'ldoshova rahbarlik qilgan edi. Fraksiya deputatlari uni rahbarlik lavozimidan olish uchun bir necha marotaba qaror qabul qilishgan. Yo'ldoshova fraksiyaning qarori noqonuniy ekanligini aytib, rahbarlikni davom ettirib kelgan edi. Qorasuvning Otsadir qishlog'ida 3 yildan beri muhokamaga sabab bo'layotgan yer masalasi hozirgi kungacha hal etilgani yo'q. 3 oila ulush qatori ishlatib kelgan yerni qishloq yashovchilarga chek qatori bo'lib berish qarori chiqqan. Qaror amalga oshishini kutib yurgan 152 nafar kishi 3 yildan beri ovora bo'lishadi. Yerning hozirgi vaqtdagi egalari esa yerni bir umrga olganliklari haqidagi hujjatni ko'rsatib norozi. Mazkur masala bo'yicha ikki tomon oliy sudgacha murojaat qilishgan, lekin yerning egasi aniqlangani yo'q. Yashovchilarning muammolari bilan muxbirimiz tanishib keldi. Otsadir qishlog'ida kunora mana shu kabi ko'rinish. Bir qishloqda xil yashayotgan aholining kelishmovchiligiga 5 gektar yer sabab bo'lgan. Mazkur yer bundan 20 yil avval 3 oilaga ulush qatori bo'lib berilgan. Qishloq hukumati esa bundan 3 yil avval uni aholiga chek qatori bo'lib berish bo'yicha qaror chiqargan. Shundan beri yer egalari bilan qishloq yashovchilari orasida nizo chiqib, bir fikrga kela olishmay qolgan. Bo'ldi, ayni hukumatning dunyosi bo'lib ishlaydi. Sevishi qayta-qaytalanayotsa, Otsadir Aile Hükümeti'nin yani göster gistirmeyi birgileşip, özüre mıyzamsız bir birgileşip, gelişip, şu kaltı konuşlarda planlaştırı sayısatın tura mestiğinden gelip çıkıyorlar bu yancalışı. Negizi günü okur bu Aile Hükümeti polisiplerinden. 3 yildan beri cheka ololmay yurgan 152 nafar odamning barchasining qo'lida qaror bor. Yer maydoni ola olmayotganlar yaqinlarining uyida yashab kelishgan. Qishloq hukumati esa yerga egalik qilayotgan 3 oila yer berilishga to'sqinlik qilayotganini ta'kidlab o'tdi. Ish oxiri sudgacha yetib borgan. Bu yer arenda berilgan yer. Bular ulush to'tadi. Ulushga hech qachon baxtiga mumkinchilik yo'qda, ruxsat ham yo'q. 2014 yili 25 dekabr oxirgi sotning ketimi chiqqan. Aylık bütün paydasını eldin paydasına çekilsin deyip. Dağı şu gün geçen dağı bir toskoluk kılıp geliyor tat. Bunlarla zakon yok bu. Çünkü el karapayım eldi çoğunda ruhpayı. Dokumenti büt nezakonlu. Nezakonlu dokumenti. Sottan uşa yelge berilsin deyip çeçim çıkan sottan. Uşu çeçimge de karavastan bizde bunu yerde. Bugün yerden bölet deyip kayrılı putta sular bol otat. Kelvalçiler kimsinler joğla bizim yerde peymek talaş atışat. En biz kimge bırağız ey? Bizim ünümüz kimge çetip kimge parışız gerek biz? Qarapayim odamlar. Nizoga sabab bo'lgan yerning egasi noaniq. Cheka ololmayotganlar sud bizni foydamizga chiqargan deysa, yer egalari umrbodga ulush qatori berilsin degan hujjatni ko'rsatishmoqda. Esim o'yla qoldi. Ulushi 100% qulagandan keyin elga el qatori 99 yilga berilgan ulush. Anan o'sha ulushni olib qo'ysa bizning nima boyligimiz qoladi, baldarim? Qayoqdagi bular puldar ekan, men qaysi pulimman men alardi. Pulları kılıp utuşka hareket kılam. Ben tiyinim yok bayağı pensiyonerim.
Yer talashayotganlar yer mutaxassisi noto'g'ri berdi deya norozi bo'lishmoqda. 34 qishloq hukumatining rahbari nizo yer olishga tushgan arizalarning soni ko'pligidan kelib chiqqanini ta'kidladi. Sudda xalq foydasiga hal etildi degan yer egalariga qachon beriladi degan savolga javob bera olmadi. Beraylik deb o'sha dokumentni tayyorlasak, o yerdan yesi chiqdi. Yesi borgan bilmaysiz. Murun bilbaytalik sababi bizning kartada ol ülüş deb esetilbey tut bak anan fontun yeri deb esetilip kelgen. Birinci dokument berilgen nemeden berilgen? Tınçtık kooperatifi degen kooperatif bolgon. Ошо жерден берилген убактылуу көбөлүгүн ошо жерден алышкан, кийин алгандан кийин самовольный берекке үйгө жакын деп көчүп өтүп алышкан. Yer masalasi bo'yicha 5 marta sud bo'lgan. Sud hukm chiqargani bilan ikkinchi taraf arzlanib, hamon biror natija chiqmagan. Hozirgi kunda shu bizning bir 3 uy bulonun qiziqchiligi uchun shunday butunlay 30 elinin qiziqchiligi ortda qolib o'tadi-da. Mamlakat fondining yerini ulush qatori ishlatayotganligi aniqlanib, bizning foydaga chechilib kelganda. O'shandan beri da bular qayrilib o'tishadi. Oxirgi yo'li bular gosregistrda sotqa berib ko'rishdi. Bizim köylüklerde katlamayı koyup, aile hükümetinden biz cengilip kaldık. Oşan için bizim köylüklerde kayrıdan katta verildi şu günde dağın oşu sotta oturadı. 34 kışlağı hükümetinden üy kuruş için yer sonra gelirler sonra 2000'den ortken, onların barcasını yer bilen tamamlaş neyse ilacı yok. Hilal Azimova, Adina Dosunbet ve Nadir Boronbayev, Intimak. Deputat Irg'al Qadiraliyevaning ikki akasining ishi sudda bir vaqtda qaraladi. Bu haqda Oliy sudning matbuot kotibi Sputnik ma'lumot saytiga bildirdi. Uning ta'kidlashicha, deputatning so'zlariga ko'ra, Ulan Qadiraliyev hamda Qanjar Qadiraliyev degan akalarining ishini Oktyabr rayon sudi qarab chiqadi. 1973-yilda tavallud topgan Ulan Qadiraliyev o'zbilarmonlik moddasi bilan ayblanmoqda. 2014-yilning 26-noyabrida Bosh prokuratura unga nisbatan chora qatori chet davlatga chiqmaslik qarorini qabul qilgan. 1980-yilda tavallud topgan Qanjar Qadiraliyev esa jinoyat jazo kodeksining 3 moddasi aldamchilik, qo'rqitib pul talab qilish hamda o'z bilarmonlik bo'yicha ayblanmoqda. Chuyda haydovchi yo'l nazorat xizmat xodimining o'qidan vafot etdi. Bu haqda Ichki ishlar ministrligidan xabar qilishdi. Ma'lumotga ko'ra, inspektorlar Bishkek O'sh yo'lda yo'l chiroqidan qizil yorug'idan o'tib ketgan haydovchini to'xtatishga harakat qilishgan. Nissan Almera rusumidagi avtomashina haydovchisi yo'l nazorat xizmat xodimlariga bo'ysunmay yuqori tezlikda qochishga harakat qilgan. Avval ogohlantirish uchun o'q osmonga otilgan, ikkinchi o'q esa haydovchiga tekkan. Natijada 1992-yilda tavallud topgan haydovchi olgan jarohat sabab kasalxonada jon bergan. Militsiyaning ma'lumotiga ko'ra, mashinada yana 2 mos ahvoldagi qiz hamda 1 yigit bo'lgan. Voqea 11-iyun kuni Chuyning Moskva rayonida ro'y bergan. Marhumning yaqinlari yo'l nazorat xizmat xodimi xizmat vazifasidan oshiqcha foydalangan deyishmoqda. Qorasuv rayoniga qarashli Sharq qishloq hukumatidagi stadionning ahvoli ta'mir talab. U yerdagi o'tirg'ichlar sinib, bellashuvni ko'rgan kelganlar tik turib tomosha qilishga majbur. Shu bilan birga stadion atrofi ham to'silmagan. Qishloq tadbirlaridan tashqari u yerda rayon miqyosidagi bellashuvlar ham o'tkazilgani bilan uni ta'mirlashga e'tibor qaratilmay keladi. Tashabbuskorlar tomonidan 2-3 yildan beri ta'mirlangani bilan qoniqarli darajada emas. Mahalliy hukumat esa joriy yilda ham ta'mirlash uchun mablag' yo'qligini aytishadi. Stadion bir necha yillardan buyon tashlandiq holatda bo'lgan, uning atrofi to'silmagan, o'rindiqlari noqulay, qolaversa gazon ham bo'lmagan. Oxirgi 2-3 yil mobaynida xomiylar yordami bilan ta'mirlanib kelinadi, biroq o'rindiq muammosi avvalgiday qolmoqda. O'rindiqlarda hech o'tiradigan joylar qolmadi. Xudo xolab nasib qilsa, endi mana shu ayol hukumati ham ozgina yordam qilsa, shu o'rindiqlarni o'g'irlab bersa, kelin mana xalqaro turnirlar o'tkazamiz deyapman, Rozadan keyin shu stadionimiz bo'lmasa O'shda ikkinchi stadion desak ham bo'ladi. Katta stadionga hisobga olganda. Lekin shu o'rindiqlarni o'nglab olsak juda yaxshi ish bo'lardi. Jahon standartlariga qulaylashtirib, eni 68, uzunligi 105 metr o'lchamida qilinib, maydoni kengaytirilgan. Qo'shimcha mini futbol maydonchasi ham qurilgan. Ammo stadionni kamchiliksiz ta'mirlanishi uchun qishloq hukumatining budjetidan mablag' qaralmagan. O'tirg'ichlar bo'yicha distribyutor bu sayz bog'ida qurilgan o'tirg'ichlar ekan. Al жерлерге баягы каражаттын азыркы мезгилде жетишсиздигинен быйылкы жылдын бюджетине каралбай калды. Эмки жылдары Кудай буйурса, ошол отургучтардагы жаңылайбыз деген
ümitimiz var. Bu yıl ham ta'mirlash rejasiga kirgizilmagani uchun qishloq hukumatining g'aznasidagi mablag' boshqa tarmoqlarga sarflanyapti. 43 mingdan ortiq xalqi bor qishloq okrugining bundan boshqa hal qilish kerak bo'lgan muammolari bor. Mazkur masalaga kelsak, keyingi yilning may oyiga ta'mirlash ishi bitkazilishini qishloq hukumat rahbariyatidan bildirishdi. Hozirgi mezgilda to'liq turdi aylanasi tor setkalar bilan to'silib, darvozalar qo'yilib Oşol vardık, hazırkı talapka çoğu operatörünün stadyon kurulmadı, çatattı, mı da çatattı. Mazkur stadyonda kışlağı okurgu derecesinden bulak rayon mıqiyosidagi tadbirlar ham o'tkaziladi. Bu yıl turli bellashuvlarning bo'lishi kutilmoqda. İştirokçılar avvalgiday talapga javob bermaydigan sharoitda o'yin o'tkazishga majbur. Ranoy Nazarov, Aybek Bedelbekov, Intimaq. Qirg'izistonga ish izlab chegaradan noqonuniy o'tgan O'zbekistonning 18 nafar fuqarosi qo'lga olindi. Qadamjay rayonidagi Ko'ktola hududidagi chegarani buzgan O'zbekistonning 18 nafar fuqarosi qo'lga olinganligini Qirg'iz Respublikasining Davlat chegara xizmati bildirdi. Ma'lumotga ko'ra, O'zbekistonning 18 fuqarosi 16 ayol hamda 2 kishi Qirg'izistonga ish izlab chegarani noqonuniy buzib o'tishgan. Tekshiruv vaqtida ularning oldidan shaxsini tasdiqlovchi hujjatlar yo'q bo'lgan. Tegishli hujjatlar to'ldirilgandan keyin qo'lga olingan fuqarolar huquqini himoya qilish organlariga o'tkazilib berildi. 1-sentyabrdan boshlab Qirg'izistonda maktabgacha bolalarni tayyorlash dasturi 480 soatga ko'payadi. Oldin dastur 240 soatdan iborat bo'lgan loyihani Bilim berish ministrligi Xalqaro bankning moddiy ko'magi bilan amalga oshirmoqda. Hozirgi vaqtda Nariste dasturi bo'yicha Botken obasida boshlang'ich sinf hamda bola bog'chalar o'qituvchilari orasida o'quv seminarlari olib borilmoqda. 480 soatlik yangi dastur haqida navbatdagi lavhada. Bu vaqtgacha maktab o'quvchilari uchun 11 yillik o'quv yili bo'lgan bo'lsa, endi 1-sentyabrdan yana 1 yil qo'shiladi. Bilim berish ministrligining Nariste dasturining asosida maktabgacha ta'lim berish usuli bo'yicha Botken obasida boshlang'ich sinflarning o'qituvchilari va bolalar bog'chalarining tarbiyachilari uchun o'qitish seminarlari olib borilmoqda. Bu o'zi seminar 10 kun bo'ladi. Biz buni 2 patoqqa bo'lib o'tganmiz. Birinchisinda muallimlar ushbu 480 soatni uyushtiruvda o'quvchilarga qanday uyushtiruv kerak, qananı qanday borborlar men ishtiydi, borborlarni jag'ashtiruv kerak, qananın jasalg'alanishi, baldarga muomila jasuv jo'nunda turdi jangacha usulliqmalarga ee bo'lishadi da. Al emi ikkinchisi bu ikkinchi bo'limida muallimlar Мында ошол теориялык алган билимдерини практика жүзүндө ишке ашыруу эсептелинет. Нариста дастуру боюнча окутуу семинары 2 баскычтан ибарат болуп, балдар бакчасынын тарбиячылары үчүн балдар менен иш алып баруучу окутуучулар жана алардын интеллектуал тафаккурун арттырыш усулдары окутулады. Жаштагы балдарды камтуу бул деген сөз балдар же балдар бакчаларынан мектепке даярдалыш керек же bilim jalpı bilim beriş mekteplerden mekteplerge daýardalyş kerek. Oşol maksatda Kırgız Respublikasynyň Bilim Beri Ministrliginiň demilgesi menen şu 480 saatlyk baldardy mektepge daýardoo programmasy daýardalyp, oşol programma dolboorunun alkagynda biz mana Batken oblasynda Leylek rayonundan başlap bugün mana Batken rayonunda ötkörüp atabyz. Mutaxassislar bolalarning maktabgacha bo'lgan bilimi nochorlab borayotganligini aytib kelishadi. Masalani oldini olish uchun Bilim berish ministrligi mazkur ishlarni amalga oshirmoqda. Dastur asosida bolalarning ta'lim olishidagi iste'dodlari yuqorilashni o'qituvchilar ta'kidlashdi. Bizga balabaqchadan borgan bolalar o'ngoyroq tarbiyalov. Balabaqchadan barbay murda uydan ele kelishdi da. Uydan kelganda balalarda tushunuk yo'q, maktab degan emne, o'tiruv degan emne, turuv emne. Çurkap gelip çıkıp ketken okuyucular bolganda azır emin bala bakçadan bargan baldar oje tarbiyalı baldar biz üçün jeñilrek bolup atat. Mana sabak beruu sistemasında dagı matematikadan oz eke septöölördü bilip barat. Sürettön sürett tartuunun joldorun bilet, ruçka karmoonu bilet biz üçün bir qancha ele jeñilikler bolup atat. Eslatib otsak, bu vaqtgacha maktabgacha bolalarni tayyorlash bo'yicha bilim berish 2010-yildan beri 240 soatli bo'lib kelgan. Rasmiy ma'lumotlar bo'yicha Qirg'izistondagi shaharlarda maktab yoshigacha bo'lgan bolalarning 14%igina bog'chaga boradi. Bugun o'sha ayollarning jamiyatdagi o'rni deb nomlangan davra stoli bo'lib o'tdi. Unda ayollarning bugungi kundagi jamiyatdagi o'rni, gender tengsizligi, huquqlari haqida muhokama qilindi. Davra stoliga shahar hamda jo'g'or kengash deputatlari hamda ayollar ishtirok etishdi. Ayollarning o'z-o'zini boshqarish organida hamda siyosatda olib borilayotgan ishlar haqida bayon qilindi. Ayrim vaqtlarda ayollarga nisbatan taqirlashlari borligi aytilib, uni hal etish yo'llarini topish kerakligi ta'kidlandi. Shu bilan birga oldinda kutilayotgan saylovdagi ayollarning faolligini orttirish kerakligi ham aytildi.
Bizdin komuzda azır ayaldar abdan aktiftü, ayaldar bilimdü, ayaldar tatıktu. Men oşo prinsiptin negizinde men oylöyüm bizdin köptögön саясий партиялардын да жетекчилиги, лидерлери мына партия ушул күздөгү болгон шайлоого аттанатканда билимдү, татыкту талапкерлерди киргизет. Turli qog'ozlardan buyumlarni tayyorlash kvilling texnikasining bir turiga kiradi. U badiiy san'atning bir tarmog'i qatori hisoblanib, hozirgi kunda keng tarqalmoqda. Bayramlarda qo'lda tayyorlangan ana shunday buyumlar ayni damda ko'pchilikning qiziqishiga sabab bo'lmoqda. Ana shunday buyumlarni qanday tayyorlaydi? Bu haqda navbatdagi lavhada. Birinchi biz pichoq olamiz. Ikkinchi liniyani. Bular keskanga yordam beradi. Mana baraqlarni Çekeden kırgağız, mumunda ağlı olağız, anayın oru başlayız. Samagan Jirgalbek oğlu 6 sınıf okuyucusu. Oş Oblast Balalar İcadiyat Merkezi'de bu hunarını örgengenge 2 yıl boldı. Qog'ozdan gülnin türlerini, kuş ve multfilmler kahramanlarını ham yasaşını örgengen. Bunu jasağında tatal jana jönököy bolup bölünüp, bunalar jönököy, alemi. O bir gülgö göp göp türde jasağında ol tatal bolup nime olat. Ondan keyin mına güldördü da başka da suluuraq çağırış kerek da mına. Mına svetnoy olup mına jarık körgözö turgan oşonu çağırış kerek. Bolsa bul başkaça görünüksüz bolup kalat. Oşon üçün ушunda jasaganda suluuraq çağat. Баягы адам жак баягы караганын адамга да жагат да. Анчамчаларды досторубузга биле кылабыз. Анчамчаларды апа атабыздарга же үйгө коюп коюбуз. Белек беребиз. Самаган келечекте квилин техникасын кең ойоп, колда тайярланган буюмдар дөкөнүн ачсам деген максатын алдыга койгон. Унун сөзлөрүнө көрө, бунун жасашынын эч кандай сыры жок, факат гана үлкөн матонат ва сабырны талап кылат. Себеби ар бир буюмду тайярлашка эң кеминде 1 сааттан убакыт талап кылынат. Texnikasining o'quvchilar tarbiyasida alohida ahamiyati bor. Rangli qog'ozlardan foydalanishda dunyoning go'zalligi uning ranglarida jilolansa, uning yasalishi yoshlarni sabrlilikka tarbiyalaydi. Bu texnikaning o'zgochaligi baldarning lang sezimini o'stiruvi. Anan bu ilimga tortilgan baldar 2-klasdan boshlab tortib qiziqqan baldarni toptaymiz-da. Kichinekey baldarni o'sha estetikalik tabiat tuyumini o'stiruvi. Қоғыздықты, көркөмдікті, сезе білі. Мұнда сұртқары ұшыл баяғы майда еш, майда қол менен іштегенде, кішінекей балдардың ұшыл қолын мұндай бат іштепемеген аңсезімге айвай тәсірін береді кенде. Ерімге келген баяғы оқушылары ұстағы, айвай баяғы тентек болған оқушылардағы бара-бара ұшыл сауырдылықты көп талап қылған іш болып есептелет. Токто ол тентек балдар ұстағы жақшы жақтарына өзгөрі болады. Окуучулар өз қолы билан тайёрлаган нарсаларни турли байрамларда ўзларида таълим олган мактабда ҳамда бозорларга олиб чиқиб сотишади ва ундан тушган харажатни яна рангли қоғоз, бўёқлар ва керакли анжомларни сотиб олишга сарфлашади. Ота-оналар ҳам уларга ҳар томонлама қўллов кўрсатиб туради. Бу қирғиз қиз, бу орус қиз. Бу достиқнинг композитсиясини билдиради. Ош облыс балалар ижодият марказида квилин техникасы бадиий санъатнинг бир тури ҳисобланади. 2011-йилдан бошлаб тўгараклар қатория квилин санъати ҳам киритилган. Дастлаб квилин санъатига 14-асрда Жанубий Кореяда асос солинган. Хилол Азимова Айдай Беделбек қизи Айбек Беделбеков интимоқ. Hozir esa navbat xalqaro yangiliklarda. Bugun Ozarbayjonda 1-chi Yevropa o'yinlari boshlandi. Unda turli davlatlardan kelgan 6000 ga yaqin atletlar sportning 20 turi bo'yicha bellashadi. 1-chi Yevropa o'yinlari haqida muxbirimiz batafsil bayon qiladi. Ozarbayjonning markazida Yevropa o'yinlari boshlandi. Payshanba kuni Baku shahrida Olimpiada olovini olib kelishdi. Bu o'yinlar Yevropaga mansub.
Ülke tarihinde 1 Mart'ta ötkezilmoqda. Biz ülkenin jaqşı jağını körsötöbüz. Azerbaycan Evropanı jaqşı qabıl aldı. Alardan Evropa oyundarın aldık. Qayra köp jaqşı nerselerdi Evropaga qaytara alabız. Мы покажем лучшее нашей страны. 47 gün içinde 1000'den artıq fuqarolar olimpiada faylını alıp gelişdi. Ular ülkenin türlü hududlarından, umum hesabda 5,5 çakırın masofanı bosup ötüşken. Olovni oxirgilardan bo'lib taniqli sportchilar olib kelishdi. Ular orasida ispaniyalik basketbolchi Jose Calderon ham bor. We have come to Baku just for these games. Biz Baku'ga atayın uşul oyundar üçün keldik. En negizgisi men bugün Jose Calderon'da gördüm. Men anı körmanımın. Biz baldarımızda Calderon'da ülgülü bolsa deyiz. Evropa oyunları da 49'da ülke katnaşadı. Onda 6000'den artık atletler sportinin 20 turu boyunca belleşişadı. Evropa oyunları 2015 müsabakası 12 iyundan 28 iyun geçe devam etadi. İntimak muhbirler tamamından tayyorlangan yangiliklar mana shularni tashkil qildi. Bu va boshqa ma'lumotlar bilan www.intimak.kg saytidan va Rizolta.fm to'qilarda tranzit axborot dasturidan tanishishingiz mumkin. Ko'rishguncha xayr, omon bo'ling. Заряд энергии. Бодрость духа. Жажда победы. Ой, помогите. Теперь Крут с добавлением благородной травы Гиекот Ачалап с ароматной травой Райхан. Тонизируют, утоляют жажду, заряжают энергией и бодрят. Новинки от компании Алайку. За ними стоит бежать. Assalomu alaykum. 13 iyunga olingan ob-havo ma'lumoti bilan tanishib oling. Ob-havo ma'lumoti ko'rsatuvining homiysi Alayku savdo belgisi. Qirg'iz Respublikasi ob-havoni kuzatish markazining bergan ma'lumotiga ko'ra, ertaga yog'ingarchilik kutilmaydi. G'arbdan esgan shamolning tezligi sekundiga 4-9 dan 14 metrgacha yetadi. Havoning harorati Vatkan oblastida kechasi 11-16, kunduzi esa 27-32 daraja issiq bo'ladi. O'sh oblastida kechasi 14-19, kunduzi esa 29-34 daraja. Jalobodda kechasi 14-19, kunduzi esa 29-34 daraja. Norin oblastida kechasi 2-7 daraja iliq, kunduzi esa 18-23 daraja. Talas oblastida kechasi 10-15, kunduzi esa 27-32 daraja issiq bo'ladi. Issiqko'l oblastida kechasi 3-8 derece iliq, kunduzi esa 18-23 derece issiq. Chuy oblastida kechasi 12-17, kunduzi esa 28-33 derece issiq bo'lishi kutilmoqda. Poytaxtimiz Bishkekda ertaga yog'ingarchilik kutilmaydi. G'arbdan esgan shamolning tezligi sekundiga 4-9 metrga yetadi. Havoning harorati kechasi 16-18, kunduzi esa 32-34 derece issiq bo'ladi. Shahrimiz O'shda ham yog'ingarchilik kutilmaydi. G'arbdan esgan shamolning tezligi sekundiga 4-9 metrga yetadi. Havoning harorati kechasi 18-20, kunduzi esa 34-36 daraja issiq bo'lishi kutilmoqda. Sizlar 13 iyunga olingan ob-havo ma'lumoti bilan tanishdingiz. Ob-havo ma'lumoti ko'rsatuvining homiysi Alayku savdo belgisi. Ob-havo ma'lumoti bilan esa sizlarni Dilafruza Dajanova tanishtirdim. Salomatda qoling. Заряд энергии. Бодрость духа. Жажда победы. Ой, помогите. Теперь Крут с добавлением благородной травы Гиекот Ачалап с ароматной травой Райхан. Тонизируют, утоляют жажду, заряжают энергией и бодрят. Новинки от компании Алайку. За ними стоит бежать.